Alaykum aka ukalar. Золотой fazanlarimizdan sotuvda bor mana. Holatlari идеальный mana, чёткий fazanlar. Mana. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bitta yoshroq jo'jasi ham bor mana, uni. Bu ham bahordan ishlaydi mana. Jup-jup sotuvda bular. Bemalol xonadonga qo'yib yuborib boqsalar ham bo'ladi. Xonadonda yurgan fazanlar bular. Mana bular bunday bo'sh yurishaveradi mana. Qoch, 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 qoch. Uni yur. Mana. Hovlida yurishadi bemalol yugurib. Чёткий золотой lar. Sotuvda bular. Mana makiyollari mana. Makiyollari. Mana makiyollari. Osmonda setka yo'q mana. Bemalol qo'yib yuborib boqaverasizlar. Hammasi xonakilashib ketgan bularni. Bunaqa северный Kavkazlarimizdan ham sotuvda bor, akalar. Oq fazanlardan sotuvda bor mana. Oq fazanlar ham sotiladi. Narxlarini aytib ketamiz. Золотой lar 200 dollar jupi. Katta paralari, yosh paralari 150 dollardan. Северный Kavkazlar, bular noyobdir bular. Bularni jupi 100 dollar turadi mana. Северный Kavkaz. E'tibor beringlar, bo'ynida кольцо si bo'lmaydi. Xohlovchilarga alohida xo'rozlari ham bor sotuvda. Katta para bular. 1,5 yasharli. Mana bu oq fazanlarimiz 100 dollar jufti. Mana oq fazanlar 100 dollar. Oq fazanlar.